Siz Axborot dasturini tomosha qilyapsiz. Nukusdagi Ichki ishlar vazirligiga qarashli Temur Beklar maktabi prezidentimizning 2019-yil 28-iyundagi o'smirlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari va davlat xizmati uchun kadrlar zaxirasini tayyorlash tizimini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida tashkil etilgan. Harbiy akademik litseyda o'quvchilarning bilimi va savodxonlik darajasini muntazam aniqlab borish va monitoringini yuritish maqsadida har oy davlat test markazi bilan hamkorlikda test sinovlarini olish bo'yicha takliflar kiritildi va bu borada amaliy ishlar yo'lga qo'yildi. Akademik litseyda asosiy e'tibor o'quvchilarni O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari uchun zarur bo'lgan yuksak vatanparvarlik va ma'naviy axloqiy fazilatlarga, dastlabki kasbiy bilim va ko'nikmalarga ega aqlan va jismoniy yetuk etib tarbiyalashga va oliy harbiy ta'lim muassasalariga kirishlari uchun maqsadli tayyorlashga qaratilyapti. 2021-2022 o'quv yilida harbiy akademik litseyning ijtimoiy gumanitar fanlar va aniq fanlar yo'nalishlari bo'yicha jami 204 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olib, ayni vaqtda har biri 25 nafar o'quvchidan iborat 8 ta akademik guruhlarga bo'lingan. Tasdiqlangan namunaviy o'quv rejaga asosiy yo'nalishlar bo'yicha tarix, ona tili va adabiyot, ingliz tili, matematika, fizika va huquqshunoslik fanlari chuqurlashtirilgan fanlar sifatida o'qitiladi. Nukus Temur Beklar maktabi harbiy akademik litseyi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tarkibidagi yagona bo'lgan harbiy akademik litsey hisoblanadi. Hozirgi kunda litseyimizda O'zbekistonning barcha viloyatlaridan o'quvchilar tahsil olmoqdalar. Litseyda 2 kafedra mavjud. Aniq fanlar yo'nalishi, ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishi. 40 dan ortiq o'qituvchilar ta'lim tarbiya jarayonida ishtirok etib kelmoqda. O'qituvchilar tarkibida fan doktorlari, fan nomzodlari mavjud. Bundan tashqari Qoraqalpog'iston Davlat Universiteti, Nukus Davlat Pedagogika Institutidan tajribali o'qituvchilar kelib o'quv mashg'ulotlarini olib bormoqdalar. Hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligidan ko'p yillik xizmat tajribasiga ega bo'lgan xodimlar jalb qilinib, o'quv mashg'ulotlari olib borilmoqda. Muassasada o'quvchilarning mukammal ta'lim tarbiya olishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Akademik litsey yotoqxonasi 200 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, o'quv va laboratoriya kompyuter xonalari, axborot resurs markazi, sport zal va ruhiy jangovar tayyorgarlik maydonchasi, oshxona, saf maydoni, xizmat itlarini o'rgatish hamda kichik futbol maydonlari mavjud. Litseyimizda ta'lim tarbiya jarayonidan tashqari mahalla fuqarolar yig'ini bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan, ya'ni litseyimiz hududi joylashgan Nukus shahri Aydin yo'l mahalla fuqarolar yig'ini bilan mazkur mahallada yashovchi uyushmagan yoshlarni litseyimizni o'qituvchi hamda harbiy xizmatchilarga biriktirib, litseyda o'tkazilayotgan turli xil tadbirlarda ularni ishtiroki ta'minlanmoqda. Bundan tashqari Nukus shahar xalq ta'lim bo'limi bilan reja qilganmiz. Rejamizga asosan Nukus shahrida mavjud maktablarda 9-8 sinf o'quvchilariga biriktirib, ular bilan ham turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni o'tkazib kelmoqdamiz. Yana bir muhim jihat, qator vazirliklarning qo'shma qarori va namunaviy o'quv rejasiga asosan akademik litseyda tarbiyalanuvchilar avtotransport vositalarini boshqarish yo'nalishida ham o'qitilib, ularga BS toifadagi haydovchilik guvohnomasi beriladi. Bundan tashqari, litseyda o'quv adabiyotlar va darsliklar bilan ta'minlash bo'yicha axborot resurs markazi fondi siyosiy, badiiy adabiyotlar va darsliklar bilan boyitib borilmoqda. Ayni kunda litseyda ta'lim tarbiya jarayonini yanada samarali tashkil etish, tajriba almashish maqsadida Davlat xavfsizlik xizmati Temur Beklar maktabi, Farg'ona Temur Beklar maktabi, Toshkent Temur Beklar maktabi va Shahrisabz Temur Beklar maktabi harbiy akademik litseylari bilan hamkorlik ishlari yo'lga qo'yilgan. Muassasada tahsil olayotgan o'quvchilarni vatanparvarlik, milliy va umum insoniy qadriyatlar ruhida, shuningdek, ajdodlarimizga munosib izdosh qilib tarbiyalash maqsadida ta'lim dargohida Amir Temur va Jaloliddin Manguberdi xonalari tashkil etilgan. Bundan tashqari, harbiy akademik litseyda xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirish maqsadida ushbu fanlardan dars jadvalidan tashqari qo'shimcha mashg'ulotlar tashkil etilyapti. Yana hamkorlik borasida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi Yozuvchilar Uyushmasining Qoraqalpog'istondagi bo'limlari o'rtasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolangan. Bu bilan esa hududlarda yoshlarning barcha qiziqishlarini qamrab olish, sport, san'at, musiqa hamda zamonaviy kommunikatsion yo'nalishlardagi bilimlarni mustahkamlash ko'zda tutilgan.